hazır maddiydi. Şöyle bir soru bu kadar yaptı. Şarkı cemaat namazları da bu ahirin yanında amindi. Unga mahfisi afzal. Albatta, mahfisi afzal. Ki namozdan tashqaridagi masalalar bilan namoz masalasidagi masalalarning o'rtasida farqlar bor. Namozdan tashqaridagi masalalarda biroz ixtiyorliroq bo'ladi, urfga bog'liq bo'ladi. Masalan, jamoatdan keyin duo qilish, ko'chaga chiqib salomlashish, bular urfiy masalalarni o'zini ichiga qamrab oladi. Dasturxon ustida duo qilinadi, hamma duo qilib, hamma amin deb turadi, qolganlar duo qiladi. Bular urfiyatni ko'taradi. Ta'abbudiy emas, buni yo'nalishini ko'rsatilmagan. Namozning ichidagi ibodatlarda urfiy narsa yo'q. Ularni nima deyiladi? Tavaqqufiy deyiladi, yoki tavqifiy yoki ta'abbudiy deyiladi. Ularda mana hattoki bizning Hanafiy mazhabida rukudan qaytganingizda nima deyiladi? Robbana va lakal hamd deyiladi yoki robbana lakal hamd deyiladi. Rivoyatlarda robbana va lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi bor. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi deb faraz qilamiz. Bizda shu joizmi desa bizda bu emas, narginisi afzal. Nimaga? Kelgan sahih rivoyat u. Aynan Rasulullohdan kelgan sahih rivoyat u. Bunisi sahobadan bo'lgan. Sahoba aytgan uni. Rabbana va lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Payg'ambarimiz taqrir qilganlar, yaxshi gap gapirding deganlar, lekin amalda ta'budisi afzal deyilgan. Aminni namozning ichida maxfi aytishlikda ta'budiylik bor. Tashqaridagi aminda urfiylik bor. Urfiy ma'noda aminni maxfi aytsa nurun aloni aytaversin, jahri aytsa urfga aloqador aytaversin, uni zarari yo'q. Tushunarlimi?